Arab tilidagi 3 ta h tovushini qanday talaffuz qilishligini bilasizmi? Agar bilmasangiz, birgalikda o'rganamiz. Demak, arab tilida 3 ta h tovushi bor. Birinchisi eng yumshoq h tovushi, uning mahraji mana kekirdagimiz bor, undan pastda, halqumning eng pastidan chiqadi. Ya'ni deb talaffuz qilamiz. Keyingisi harfning nomi ha, o'rta h deyiladi, kekirdakdan tepada, halqumning o'rtasida talaffuz qilinadi. Keyingi harfimiz xo harfi bo'lib, bu o'zbek tilida uchraydigan harf, bu qattiq h'ni beradi, ya'ni halqumning og'ziga yaqin tarafidan talaffuz qilinadi. Ya'ni ah, ah deb talaffuz qilinadi.